Marhamat, Handalay guruhini ishtirokchisi. Samarqandimizning faxri, hammamiz faxrlanamiz, ajoyib san'atkor Zokirjon Ochildiyev. Marhamat, qarsaylar bilan kutib olamiz. Rahmat, Karimbek aka, rahmat. Hali ichadigan paytda Abror aytadiki, soqi bo'lsang, boshlanishida ham bitta ichasan, oxirida ham bitta ichasan butilkan, to'g'rimi? Karimbek aka xuddi mana shuni foydalanyapti. So'z berishida ham bitta she'r aytadi. Tugagandan keyin ham bitta she'r aytadi. Bitta qarsaylar bo'lsin. Mayli, qo'shiqchilarga qarshi she'r yozavering, lekin qiziqchilarga indamang. O'zi arang ko'paytirilmay garang bo'yapti. Men videochilar bilan kelisholmayman-da. Videochilar bir joylashib olinglar. Mana betimni ko'rsin qo'shnilarim. O'zgaribdimi, ochilibdimi, yo'qmi? Mana qo'shnilarim. Ha, erta mana bizani mahallamizga gap tarqaydi. Handalak kelgan ekan, handalakni betidan ko'ra videochini ketini ko'p ko'rdik deb gap tarqab ketadi bu yerda. Shunga joylashib olinglar. Yaxshimisizlar? Hamsayalar yaxshi yuribsizlarmi? Tinchmisizlar? Ey, avvalgidan ham chiroyli bo'lib ketibsizlar, ko'z tegmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizlar qo'shnilarimiz juda ham inoq. Sanobar 5-chi etajda turardi, men 4-chi etajda turganman. Sanobarda uy Mening tagimda turardi, Zokir. To'g'risi. Ey, yo'q, pastada. Yo, to'g'risi, uzrda endi. Yo, uzr emas, mana sizni shuni o'sha yerda tursam ham kam bo'lmadim-ku, to'g'rimi? Agar xudo ko'rsatmasdan ustingizda turganimda Moskvaga ketardimmi? Sen yengding, Rano. Azlar juda ham xursand bo'ldim. To'y kayfiyati menda 2 barobar. Sababi qo'shnilarimni ko'rdim, juda mazza qilib suhbatlashdim, Sattor akamni ko'rdim. Sattor akam o'sha qarmaydilar. Bu kishi surashni bir qarib oldilar-da to'xtadilar turishga. Boshqa qarmaydilar endi. Sog' bo'ling Sattor aka. Hamma-hammaga alangalik salomlar bo'lsin. Hammalaringiz nomlaringizdan men to'y balaga uzoq umr tilayman. To'y bala qani o'zi qaysi biri to'y bala bilan? Qaysi biri to'y bala? Yo, malades. Bu ali skripachlarga o'xshaydi-yu bu jahonga chiqqan skripachlarga malades. Qalay, meni taniysanmi? Men qo'ng'ishingman. Qo'ng'ishi deydi-da qorazimchada. Zo'rmisan? Kayfiyatlaring yaxshimi? Men senga to'yana olib keldim. Men rosa o'yladim. Nima to'yana qilsam to'y bolaga hech kim qilmagan to'yanani qilaman dedim-da, mashinani bagajini to'ldirib pul ortdim yanga-da. Keyin men o'yladimki, yo, sanobarda puli bo'lmasa restoranda to'y qilmasdi deb tushirdim yana pulni. O'ylab-o'ylab hech kim qilmagan ishni qilaman deb to'yanaga, to'y bolaga men shogirdimni olib keldim. Nodirjon Hayitov deydi, to'yanani egasiga topshirib olsam, guldiroz qarsaylaringiz bilan mana Nodir Hayitov deydi. Mana shu to'y bolaga to'yana bo'ladi. Assalomu alaykum. Marhamat. Ana. Hatat uzoqdagilarga mana shunaqa shogirdim bor. Duch kelgan odamni duch kelgan joydan o'padi, shunaqangi bir xislati bor. Juda ham yaxshi yigit. Figurani qarang, figurani. Men ikkita figurani tan olaman. Bittasi Arnold Schwarzenegger, bittasi bizning shogirdimiz Nodir Neger. Ilgarilari ustozlarimiz do'stlariniki, qo'shnilariniki to'yga borsa, to'yanaga qo'y olib borgan, yanga guspan olib borgan, guspan. Menda qo'y yo'q, shogird ko'p. Shuning uchun qo'yni o'rniga shogirdimni to'yana qilib olib keldim. Qabul qilib olinglar, mana Nodir Hayitov. Rahmat, ustoz. Qo'y o'rnida. Qo'y zaminitel. Ya, guspanda zaminitel. Ya, ustoz. Ha. Ja qo'y demang. Ha. Hech bo'lmasa uylanmagan qora qo'chqording? Uylanmagan qora qo'chqorda bular biladi qanaqa bo'lishini. Qanaqa bo'ladi? Uylanmagan qora qo'chqorda bir go'sh bo'ladi. Bo'lib qolar ya. Yog' bo'ladi. Ha, bo'ladi, bo'ladi. Dumba bo'ladi. Mana yigitlar aytishyaptiki, uylanmagan qora qo'chqor emaski, kuniga 3-4 marta uylanadigan takkaga o'xshaydi bu, deyapti. Ya ustoz, mana qo'y dedi, san mayli, roziman. Bu yerda qo'y, echki yoki molni tushunadiganlar bormi? Mana Sattor akamda. Sattor aka, joningiz sog' bo'lsin. Sattor aka, mana siz qo'yni tushunar ekansiz. Yaqinroq bora oldilar. Bo'ldi, bo'ldi. Ayting Sattor aka, mana shu necha kilo yuk qiladi? Sattor aka, ayting qani, necha kilo yuk? Go'shi necha kilo? Ayting. Ayting.
Kalla poça kati. Hisoblang. 58. 58? Ha. Ya sattar aka, kecha men torttirganimda 65 kilo edim. A kalla poçanı hisoblamayapti bular. Men qarang sattar aka, qo'ydi tushunaman deyapsiz, buni vesini ko'rish uchun bir uyoq bu yoqlarini ushlab ko'radi. Ey, yesing bo'lsa sattar akaga badaningni ushlatma, qaytib odam bo'lmaysan. Ya mayli, ustoz, keling men to'yanaga qo'y ichki bo'lmay. Ha. Yaxshi, men to'yanaga bir chiroyli gilam bo'lay. Ye, o'zingga qiyin qilding-ku? Nimasi qiyin? Men hozir sattar akam qo'llariga mana to'yana gilam deb topshirsam, sattar akam nima qiladi bilasanmi? Nima qiladi? Bitta xonaga olib kirib qoqadi seni. Ya bo'lmasa, ustoz, men qiyin qilding. Yaxshi, to'yanaga bir chiroyli televizor bo'laman, LCD ploski ekran, Artel. Undan beter qiyin qilding. Ya ustoz, nimasi qiyin televizor? Qo'shnilarga sattor akamga senga topshirsam, ploski ekran, bu televizor olinglar to'yanaga desam, bular nima qiladi? Nima qiladi? To'ydan keyin uyiga yig'iladi hammasi bitta xonaga. Men turibman ko'rsatib. Yangi televizorni ko'raylik deb u kanalga oladi, bu kanalga oladi, unisiga. Bittasiga ko'rsatmay bijillab qolasan. Samarqand kanalida bijillab ko'rsatmay qolasan. Keyin antennani tiqaveradi, sug'uraveradi, tiqaveradi, sug'uraveradi. O'zingga qiyin. Odam bo'l undan ko'ra, odam bo'l, odam. Ya, to'g'ri, rahmat ustoz. Odam bo'l. Ustoz, nima yangiliklardan endi? Men bitta yangilik qildim, mana qo'shnilarimga aytaman deb. Sizlar yaxshi ko'rgan qo'shiqlarni rus tiliga tarjima qilib, men dunyoga chiqarish bilan shug'ullanyapman, yangam ulug'. Ha? Rus tiliga? Rus tilini men Sattor akamdan o'rganganman. Ha. Men armiyada o'rganganman, keyin domlomiz mana. Bo'ldi, gap bo'lishi ko'rmasa, bo'lmasa qo'shnilaringiz bilan birga hozir sizni sinaymiz. Bemalol, menga farqi yo'q. Opa, kimdan boshlaymiz? Alisher Fayzdanmi? Farqi yo'q. Alisher Fayz mana, bo'lmasa boshladik. Yorim meni aylabon g'arib. Jena meni zdilav chumo. Yo, g'arib ustoz. A, jena meni zdilav loxim. Ko'ylak kiyib keldi jimjima. Пришла одев в платье блестит как светомузыка. Уйга барып келді өзгеріп. Тёша послала её подменив. Яман қорқтыма, яман қорқтыма. Ох, суволыч, ох, суволыч. Я, ұстаз, суволыч бұнақа болмайды, әліге қорқтым деяпты, деяптылар бұл. Плохо боялся. Чересчур испугался десең болады. Орыс тілі жүді байтылы. Он не десең болу ұрады, он не десең болу ұрады. Sarbon guruhi. Farqi yo'q. Kuychalar yurakmi bu? Muzika igrayet serdsa shtoli? Sevgidan darakmi bu? At lyubvi axborot shtoli? Yorkelar malakmi bu? Jena idiot ili ofitsiant shtoli? Angel. Angel shtoli? Qizmi bu, kiyikmi bu? Девушка или козёл, что ли? Ален, что ли? Ален, что ли? Ален болады, ұстаз? Ален, что ли? Болмаса, яна давам еттік. Чанг көчелер, чанг-чанг көчелер. Ямная дорога, ям-ямная дорога. Я, ұстаз, чанг пил болады, пилная дорога. Санна яқшы білемен чанг пил болышыны. Лекін Самарқанды, айнықса мархаба атрафыда чанг йоқ, яма көп. Шуңа мослеп етепім. Yorim keladur oydin kechalar. Tyolka idiot rukax fanarik. Yorni qo'ying menga akalar. Astafti bratani babu meni. O'zim boray ostonasiga. Ya sam paydu yo podyezdu. Ayta qolay onasiga. Sam skazhu starshemu babu. Rozi bo'lsa onasiyey. Если согласна onasiyey. Ona o'zbekcha bo'lib ketdi ustoz. Ona tarjima qilinmaydi. Ona любой joyda ona. Uzr. Rozi bo'lsa onasiyey. To'y boray kosh onasiga. Если согласна mamasiyey. Я буду жить квартирасына битта хонасыга. Ха, нимага квартирасын битта хонасыга? Орыслада шунақа енді, орыслада күйеу қайнананы үйге барып яшайды. А бізде мусульманшылықта келін қайнананыке барып яшайды. Шуңа мослап тәржіма қылыпты. Я қойыл. Атрофыңда мен сарсон. Вокруг тебя
ya sarson. Sarson ham tarjima qilib bering ustoz. Vakr rahmat. Ya ko'k bo'lib ketdi-ku bu. Rahmat. Yo, buni ko'rsatmay bo'ladimi? O'rgansin-da bular ham ustoz. Rahmat. Sog' bo'ling, yaxshi yetib oling. Ustoz, sarsonni ham tarjima qilib bering. Vakruk tibiya bigu kak sabaka Alyakinskiy. Ya? Alyakinskiy degani nima degani u? Atrofingda alakani itiday sarsonman degani. Chiroyli san hammadan. Tikrasivaya kak babayaga. Aytkin sen menga qachon sevaman deb aytasan. Скажите меня когда спишь со мной? Zir yugurgan ortingda shahzodalar juda ko'p. Бегущий сзади тебя как группа шахзод. Ой, тот как Хусейн Болт. Hozir nima degan so'zlab to'chni tushunmadingiz. Hamma tushunyapti. Husayn Bolt degan yigit dunyoda eng tez yuguradigan rekordchi. Atrofingda shahzodalar. Husayn Boltda yugurib yuribdi, deyapman. Ha, Husayn Bolt shunchalik tez yuguradimi? Yomon tez yuguradi. Ustoz, Toshkentdan Samarqandgacha necha soatda keladi Husayn Bolt? Yo'lda radar bo'lmasa 2 soatda keladi. Ustoz, yoshlar bobida, mana to'y bolalar bobida, ha? Yoshlar ko'p. Ayt, qaysi? Bo'lmasa ketdik. Aysara opani qizi Jumagul. Aysara Apinski tovar Jumagul. Endi meni mensimadi Jumagul. Teper meni bortdala Jumagul. Yaxshi, sen shaharda o'qib kelib, men bolani kasal qilib. Ti uchilsya v Dubai. E poetimu ya baliyu. Спидом вай-вай. Болды, болды, қинама. Хватит, хватит, хватит. Тоқатымны сынама. Конкретно хватит. Енді санге тоққа чықым, гүлләр ұзып, кім берады, иғыламасам, иладжи йоқ. Теперь тебе вот цвети Джумагул. Тебе жалко цвети Джумагул. Тебе дам кактус. Джумагул, тебе дам гузапоя Джумагул. Ух, без вафо. О! Зор болды сас. Саламат болды, той балакатта болсын. Хамамызы ниятымыз бір хыл. Яне, бүгін той балы лебасыды көре апыз. Худа халасы еллер өтіп, шығы гитче күйовлік лебасыны кейсін. Сана бар яхшы қонаданлар білен құда болсын. Оша тойлерген келіш хамамызге насип етсін. Osha to'yga kelayotgan oramizda hech kim hassas yonib kelmasin, hech kim ko'zoynak taqib kelmasin, hech kim o'z o'rnini yo'qotmasin, o'lmasin. To'y balakatda bo'lsin, to'y egalariga to'y muborak bo'lsin. Shu tilagimga qo'shilganlar guldiros bir qarsak bo'lsin. Rahmat, e'tiborlaringiz uchun. Rahmat. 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 Rahmat.